Hammaga salom. Shukurlo mebeldan Ramazon oyi aksiyani bombasi. Спальный komplektimiz. Светильник lari bor hamda shkafimiz. Shkafni ichida polkalari, kiyim iladigan tomoni. Aka, narxi qancha buni? Narxi 5 million 800 ming. 5 million 800 ming. Termosi, termoni stolchasi hamda tumbasi, oyoq tomonida divanni topigi bilan birga shkafimiz. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Доставка si ichida ekan. Bunisichi? Bunisi 5 million 200 ming. 5 million 200 ming. Divanimiz hamda termo shkaf, тумбочка. Bunisi olti eshik varianti, ochiladigan, kiyim iladigan tomoni. Bunisini divani sotilib ketibdi, ustaga. Ha, unisini divanni sotib yubordik. Shkafimiz, termomiz hamda topigi. Endi buni yakkal divanlarimiz qancha? Bular donaga 700 ming, jupiga 1 million 400 ming. Ha, donaga 700 ming, jupiga 1 million 400 ming. Kelishtirib beraverasiz, ha? Kelishtirib beramiz. Buni panda fasonchi? Bu panda fasonlarimiz 6 million 300 ming. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. 6 million 300 ming, vodiy bo'ylab доставка si bepul. O'rnatib berish ham yo'q ichida. Bunisi olti eshik, mana светильник larini ham yoqib berdi. Polkalar. Тумбочка lar tortmay ekan ikkita. Светильник lari ham o'ta chiroyli qilib ishlangan mana. Orqasidan ko'rib o'tishlar mumkin. Termosi. Termomiz mana bu yerda tortmay ekan, ikkita eshik. Aka, kim bu уголок larimiz qancha? Ikki xil fasoni bor ekan, молочный hamda мокрый ochi. Уголок larimiz размер i 230 ga 430, xona 3 ta pufigi bilan 4,5 million. Ha, 4,5 million. Доставка si ichida, vodiy bo'ylab. Доставка si vodiy bo'ylab. O'zbekistonda boshqa viloyatlariga yo'q, a? Kelishilgan holatda mashina qilib beramiz. Ha, kelishtirib mashina qilib beraveradi. Bunisichi, o'yma fasonimiz? Bu MDF fasonimiz MDF Shohona ha. mebel deyiladi. Bunisi 7,5 million. 7,5 million mana. Ekranda nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Pastda nomerlar qoldirib qo'yamiz. Usta akamizni o'zi olib borib o'rnashtirib beradi. Bunisi yangi fason ekan, mana endi установка bo'lyapti, xudo xohlasa. Bunisini ham qo'yib o'tib ketamiz. Mana kichkina уголок chi, oshxona. Bular oshxona уголок lari 2 million 200 ming. 2 million 200 ming. Tashqarida ham bor ekan oshxona jihozlar. Mana oshxona mebellar. Bular metri qancha, keyin narxi qancha ekan? Bular размер i 240, puli 2 million. 2 milliondan. Bu kichinasi ekan. Bunisi guruh yetilishligi 1 million 600 ming. Aha. Mana bunisida ham xohlagan ranglari ham bor ekan. 2 milliondan bunisi. Va yakkal shkaflarchi, детский? Shkaflarimiz bunisi 1,5 million. 1,5 1 million. million 800 ming. 1 million 800, mana high-tech fasonda. Kiyim ilaydigan tomoni, tagida ikkita tortmasi bor hamda polka uchta. Balkim oshim oshir ekan. Divanlarimizchi, детский divancha? Divanlarimiz 650 ming. 650 mingdan donasi. Перхошка mizchi, aka? Перхошка miz 900 ming. 900 mingdan перхошка lar mana. Adresda yetib o'tib ketasiz. Adres Andijon viloyati Baliqchi tumani, Baliqchini markazida, mol bozor yo'lida. Ana. Ekranda nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Narxlarni bomba qilib yoritib berdik. Xudo xohlasa kelishtirib beradi.